Assalamu alaikum, hurmatli o'quvchilar. Shu ko'rib turgan ko'changiz, u Urgan shahar, Yangiobod mahallasi, 16 mahalla. Bu ko'chamiz hozir Arboqlar ko'chasi deb nomlangan. Shu ko'chada men yashayman. Endi ko'pchilik odamlardan minnatdor bo'ldi. Aldi raqam aytadilar. Ko'chalarni boshqa ko'chalarni zittirdingiz. Unli yo'llarni asfalt masalasini olib chiqdingiz, zittirdi, ko'pir masalasi, boshqasi. Boshqa mahallalarni zittirdingiz. Nachun o'zlaringizni ko'chani aytmaysiz, dedi qo'mishlardan. Shunday gap sizlar bo'ldi, boshqa odamlardan bo'ldi. Haqiqatan ham to'g'ri, men shu vaqtgacha qonun doirasi ijtimoiy tarmoqda biron marta men o'zimni ko'chani haqimda gaplamadim, chiqarmadim. Aytmadim men bu ko'chani. Sababi o'z manfaatimizni hech qachon bizga o'zgalar manfaatidan ustun ko'rmadik. O'zimizni yo'limiz, o'zimizni manfaatimiz uchun harakat qilmadik. O'zlarimiz shu to'qqizta kirib chiqib, shpis, shonda kirib chiqsak ham, boshqa bir yerlar bo'yicha shug'ullanishga harakat qildik. Endi haqiqatdan mening qo'shnilarimdan menga chiqib turgan takliflarim, aytib turgan gap-so'zlar ham to'g'ri. Nachimizning ko'chang bilan shug'ullanmaymiz ham degan. Endi nachun bu masalani men endi ko'tarib endi aytyapmanda, shu changni qarang. Changni ko'rsatadi. Mana chang. Yonimiz maktab. Eshik ko'chamiz yana asfalt. Bu ko'chamiz ham asfalt ham shu vaqtda qilingan asfalt. Endi shu ko'chada shu maktabda ham saylov bo'lsa shu maktabda bo'ladi. Shu panka yo'li to'g'ri ketamiz. Panka yo'lidan ketgan. Bu 25-maktabga qarab saylov uchastkasi bo'ladi. O'sha asfaltdan ayrim bizmadan yerlari bo'lsa, yamidilar, yamishni remont qiladilardan, shu bilan saylovni o'tiradilar. Endi eng asosiysi bilasizmi? Asosiysi mahallamiz Obod mahallaga tushdi-da. Obod mahallaga tushdi, lekin men Obod mahalla tushganini sezganim yo'q shu narsani. Hozirgina Obod mahalla dedi, lekin nima bo'ldi? Ko'chalarda bir trotuar, piyodalar yo'lakchasi qilindimi? Yoki bo'lmasa shu ko'cha asfalt qilindimi? Qilinmadi, yo'q. Shpesda yotibdi. Suv quvurib o'tgan bu yerdan, ichimlik suvi, gaz o'tdi, shundan keyin shpes bo'ldi. Aslında suv, gaz hammasi yer tepasidan o'tgandan keyin üstü uni o'zi shag'aldash qilinib, uning ustidan asfalt qilinishi kerak edi bu. Bu 5-6 yillardan qilinishi kerak edi, lekin qolib ketdi, qilinmadi. Xo'sh, endi bugungi kunda Obod mahalla ham tushdi. Obod mahallaga tushdi, nima o'zgardi? Nima narsa bo'ldi bu yerda Obod mahallaga tushgani bilan? Faqat ko'z bo'yamachilik qilasizlar-da. Meni qorimni keltiradigan narsa shu janob hakimlar, masalan, uchun bilmaysizmi? Mahallangizda, ko'changizda siz, ya'ni hakimlik qilib o'tirgan yeringizda necha yerlar bor? Davlatni tekin mashinasini minasiz, konditsionerni ishlatasiz, oynangizni baklaysiz, hokimiyatni oldi, ham yer asfalt, girasiz chiqasiz, boshqa narsa bilan ishingiz yo'q. Bu yerdan yosh bolalar o'tadi. Shuncha bola maktabga piyoda qatnaydi shu maktabda. Lekin necha yil mashina o'tadi, shuncha bu shpesni changini ko'tarib o'tadi, ularning ustini kir bo'lishini, bir yana chang bo'lishi, nafas yutib, uni zaharlanishi bir yana. Buni o'ylamaymizmi? O'zlarimiz bir mashina minib toza yo'llarda yurgan vaqtimizda men shu yerda bir mutasaddi ekanman, men hakim ekanman, men boshqa ekanman deb ozgina shu vaziyatni o'ylashimiz kerak emasmi? Yana ko'z bo'yamachilik qilib Obod mahallaga tushirasizlar. Obod mahalla bo'ldi dedi. Shora telefon urdi, Obod mahallaga tushdi bizani ko'chamiz deb. Hokimiyatdan so'rasam Obod mahallaga tushdi dedi, lekin Obod mahallaga tushganidan o'zi 1 yil bo'lyapti. Lekin biron bir ish qilingani yo'q. Hammasi ko'z bo'yamachilik. Shuning uchun bu narsalarni yig'ishtiraman. Qilib biladigan bo'lsangizlar qilinglar bu ishni. Qilib bilmaydigan bo'lsangizlar aytinglar, bizani qo'limizdan kelmaydi, qilib bilamiz bizga. Iltimos xalq, shu yerdagi mahalla fuqarolar, o'zlaringiz 1 so'mdan bo'lsa ham, 1000 so'mdan bo'lsa ham yeng oshib o'tinglar shunda. Aytinglar, buning chorasini ko'ramiz. Avtobus ham yurib tushib ketadi. Qilib bilmaydigan bo'lsa shuni aytish kerak. Biz uni boshqa mahalliy yo'li bilan o'zlarimiz qiladi uni. Biz byudjetda shunchalik soliq tushib turibdi, odamlar shu yerda soliq to'lab o'tiribdi. Makinlar yurib turibdi. Yaqin qismda
yol salığını tölə vurduqdı. Bu məsələni öyrə qalırsaq, bəzək ucuzanız gəlmədə olsa, bir əsrət qırıqın çıxasın. Qılıb bilmədə olmasanız, qılıb bilmədə olun gətməyəsək. Mən aynən şəhər hakimlikindən şu məsələ boyunca münasibət tələb qılamam. Cəmançilik nəzərinin bir subyekti sifatında aynən abad məhəlləgə düşkən köçə nəçin abad qılınmadı? Yəni, abad məhəllənin dəsturunda nə o işlətilməşi gərəkədir? Piyadalar elektrikçəsi qılınışı gərəkmi? Köçə əsfalt qılınışı gərəkmi? Nə o yaxşı şəraitlə qılınışı gərəkədir? Şu boyunca münasibət dərəcəyizmə əsistəndir.